Buydu ben ki eşeğim. Hamma işim anlaşım gereği. Kalkan erkeklerimiz yatış gereği buydu. Ne kolumdan işim alıp az gene yardan biriydi miydi? Ne turup koçaya çıkıp işlep gereğiydi iş miydi? Koçaya yan çık olmayan mı? Kıyımım yok. Kıyımı tapıp çıkkanımda yaraşıp hamma yapıradı yeri işlemi yaptı. Erkeğin olmadı geçikti. Qarindosh urug'i oshna og'aynisi oldida yo'qchilik sababli nazardan chetda qoldi. Lekin shunda ham bor dardini ichiga yutib, sabr qilishga kuch topganda, sizga gapiribmanmi? Eshitasizmi o'zi yoki eshitmaganlik olib yotaverasizmi? Turing, ozgina ishlang, erkak bo'ling, erkakmisiz o'zi? Siqilma! Qalona so'pmaganda olasan. Bor! Davay! Erkak muammolar ichida qolganidan alamini ichkilikdan oldi. Yaqinlari bo'lsa, sen alkash qachon odam bo'lasan? Namuncha irodasizsan? Mana shu narsa seni muammolaringni hal qilib beradimi? Men seni o'qing deyishim. Arqa. Erkak xatolarini tuzatmoqchi bo'ldi. Hayotini qaytadan boshlash uchun atrofdagilardan yordam so'radi. O'rta, afu mensa. O'zimga ham sal zarroq dedi. Endi jiyan xafa bo'lmagunu. Senga sal ishonch yo'qda. Nima? Bu ko'chadan kelgan betayinlarga pul tarqatadigan joymi? Bar yo'qol. Vaqtim noma. Allohu akbar, Allohu akbar. Erkak robbisiga qaytdi. Oyoqqa turishga o'zida kuch topdi. Hammasi yaxshi yoki yaxshilikka bo'lishiga umid qildi. Chalamulla, o'zingcha odam bo'lib qoldingmi? Do'p kiyib soqol qo'yib olganiga o'ylaymi? Erkak astoydil harakat qildi. Mol davlat, shon shuhrat, kechikkan omadi ham keldi. Lekin baribir odamlar. Buni bir qing'irishi bor. Bekorga boy bo'lgani yo'q. Haromdan topayotgandirda. Men seni qanaqa odamligingni juda yaxshi bilaman. O'zingcha kuchayib ketdim deb o'ylayapsanmi? Qayerdan olding shuncha pulni? O'g'irlik qildingmi? Erkak o'ldi. Uni yaxshi odam edi deb oxirgi manziliga kuzatib qo'yishdi. Do'stim, siz o'zingizni erkakman deb hisoblasangiz va hali ham tirik bo'lsangiz, iltimos, odamlarning har xil gaplariga ko'p ham e'tibor qilmasdan, maqsadingiz yo'lida astoydil harakat qiling. Bo'lmasam, xafa bo'lmang-u, achchiq haqiqat. O'lganingizda ham yaxshi bo'lmaysiz. Sog' bo'lasiz.